Qaranglar, do'stlar, o'yinni ajali. Assalomu alaykum. Son aytsanglar, pul yutib olasizlar. Yoki sizlar joningiz sog' bo'lsin. Birdan 100gacha uqtirgan soningiz. Birdan 100gachami? Aha. Ikki. 200 sizga yoki 1, 2, 50 ming so'm olishingiz mumkin. A, baribir bir ham 50, 2 ham 50. Qarang, agar Temur брат ga подписка bo'lib, oxiriga qo'yilgan 10 ta videoni har bir bosilgan like uchun 100 ming so'mdan beraman Temur брат ga подписка. Homiylarimizga подписка bosgan bo'lsangiz, 10 million beradigan bo'laman. Oling, aka, telefonni. Qani, tekshiramiz. Do'stlar, qaranglar, Damaschi братан imiz ekan, Damaschi братан, qaranglar. Agar hozir подписка bosib qo'ygan bo'lsalar, 10 million egasi bo'ladilar. Keling, aka, Instagram kirib bersangiz, Instagram kirib bering. Biz qayerdamiz, aka? Yangi yo'l. Yangi yo'ldamiz. Gap qo'shamiz. Mana. Agar siz menga подписка bo'lib, mana подписка bo'lib qo'y yoki o'zingiz videosi ko'rasiz. Menga подписка bo'lib, oxirgi qo'yilgan, misol 10 tami, mana 10-chisida mana menga 100 ming so'm, bunga 100 ming so'm, 200 ming so'm, 300 ming so'm, 400 ming so'm bo'lib ketgan bo'lardi. Siz like bosib yurganingizda videolarimga. Agar men 25 tagina atiga homiyimga подписка bosib qo'yganingizda, aka, 10 million egasi siz bo'lardingiz, aka. Tushundingizmi? Joningiz sog'. O'yinimiz qalay, yaxshi, yaxshimi? Charchi. Yo, gap yo'q, aka. Do'stlar, qaranglar, shu videoni sizlar ko'rib turibsizlar, shu videoga sizlar like bossanglar, keyin ishtirokchi bo'lish imkoniyatiga ega bo'lishinglar mumkin, do'stlar. Va homiylarimizga подписка bosib qo'ysanglar, 10 million egasi sizlar bo'lishinglar mumkin, do'stlar. Bu nima qilish kerak? Like bosinglar, подписка bosinglar, bo'ldi. Yangi yo'ldan.